Ben senden bir adım öteye bile gidemem. Sevda bu, başka bir şey diyemem. Her sabah da bir aşık uyanıyorum. Seviyorum, seviyorum, doyamıyorum. Dünyada başka bir şey dilemem. Ölsem ben senden vazgeçemem. Aşkından bir yudum aldım, duramıyorum. Seviyorum, seviyorum, doyamıyorum. Gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öp öp öldüresim geliyor. Oradan buradan gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öp öp öldüresim geliyor. Oradan buradan. Dünyada başka bir şey dilemem. Ölsem ben senden vazgeçemem. Aşkından bir yudum aldım, duramıyorum. Seviyorum, seviyorum, doyamıyorum. Gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öp öp öldüresim geliyor. Oradan buradan gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öp öp öldüresim geliyor. Oradan buradan. Keşke bir kalbim daha olsa, biraz daha sevsem seni. Öyle aşığım, öyle deli, öyle senin yok evveli. Gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öp öp öldüresim geliyor. Oradan buradan gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz gülesim geliyor. Öp öp öldüresim geliyor. Oradan buradan. Ben senden bir adım öteye bile gidemem. İki yaş bir kakılgan, ha muhabbete çakılgan. İki yaş bir kakılgan, muhabbete çakılgan. İki yaş bir kakılgan, ey muhabbete çakılgan. Husen bulup atası bir öküzünü yatırgan. Husen bulup atası. When the world shakes us, trying to take us out of line. Fear of tomorrow, feelings we borrow for a time. Water so deep, how do we breathe? How do we climb? So we stay in this mess, this beautiful mess tonight. And we don't have a thing to lose, no matter what they say or do. I don't want nothing more. Our love is untouchable. Even in the line of fire, when everything is on the wire, even up against the wall, our love is untouchable. Our love it's all fade to black again. We're in over our heads, but somehow we make it back again. Water so deep, how do we breathe? How do we climb? Don't we stay in this mess, this beautiful mess tonight? And we don't have a thing to lose, no matter what they say or do. I don't want nothing more. Our love is untouchable. Even in the line of fire, when everything is on the wire, we run up against the wall. Our love is untouchable. Oh no, no, no. Even in the line of fire, when everything is on the wire, we run up against the wall. Love is untouchable. Standing in the heavy rain, I was someone I was not. Freezing cold that followed the wind like an arrow. It will lead me to you. I'm lost in Istanbul. Ooh na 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 na. Ooh na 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 na. Ooh na na, ooh na na. I'm lost in Istanbul. Ooh na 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 na. Ooh na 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 na. Ooh na na, ooh na na. I'm lost in Istanbul. I needed you to stay, but I let you drift away. My love, where are you? My love, where are you? Whenever you're ready, whenever you're ready, whenever you're ready, whenever you're ready. Can we, can we surrender? Can we, can we surrender? I surrender. Ooh. No one will win this time. I just want you back. I'm running to your side, flying my white flag, my white flag. My love, where are you? My love, where are you? Whenever you're ready, whenever you're ready, whenever you're ready, whenever you're ready. Lan can sağlık qilsin, baxtli xushlik qilsin. Yurtdoshlar kelinlar qo'sha karsin, o'g'li qizi ko'p bo'lsin. Endigicha nasib bo'lsa Hasan Husandan uyda shu turib o'tirib. Aytganim kelsa nasib bo'lsa. Oh, I surrender. Oynang bugun to'y, qayg'u-g'amni qo'y. Ko'z tegmasin iloyim, to'ylarimiz zo'r. Oynang bugun to'y, qayg'u-g'amni qo'y. Ko'z tegmasin iloyim, to'ylarimiz zo'r. Davrani keng alinglar, o'yin kulgi qilinglar. Davrani keng alinglar, o'yin kulgi qilinglar. O'tirmanglar, o'ynanglar, uyalib o'tirmanglar. O'ynang bo'lin durmanglar, chetda qarab durmanglar. O'ynang bugun to'y, qayg'u-g'amni qo'y. Ko'z tegmasin iloyim, to'ylarimiz zo'r. O'ynang bugun to'y, qayg'u-g'amni qo'y. Ko'z tegmasin iloyim, to'ylarimiz zo'r. Geldik oya uzaktan, oynap geçin yasaktan. Geldik oya uzaktan, oynap geçin yasaktan. Oynatamız hemmeni, kızdıramız devreni. Kanı çalın şokundan, çalın kanı şokundan. Oynan bugün toy, kaygı-gamni koy. Göz tegmasin iloyim, to'ylarimiz zo'r. Oynan bugün to'y, kaygı-gamni koy. Göz tegmasin iloyim, to'ylarimiz zo'r. Bugün toyam zor oldu, emme dahi kör oldu. Bugün toyam zor oldu, emme dahi kör oldu. Qo'chqor öküz soyuldu, qo'chqor öküz soyuldu. To'ya hamma yig'ildi, to'ya hamma yig'ildi. Oynang bugun to'y, qayg'u-g'amni qo'y. Ko'z tegmasin iloyim, to'ylarimiz zo'r. Oynang bugun to'y, qayg'u-g'amni qo'y. Ko'z tegmasin iloyim, to'ylarimiz zo'r. Davrani keng alinglar, o'yin kulgi qilinglar. Davrani keng alinglar, o'yin kulgi qilinglar. O'tirmanglar, o'ynanglar. Baxt qasrini qurmoq bo'lsang, oq bulut birga yo'lasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Seni ko'rib do'stlar, doim do'stlar havas bilan qarasin, yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Aziz xonimlar va janoblar, kechamizning shahzodasi hamda shahrizodasi, ya'ni kelindir kuyovimizni to'y davrasiga ajoyib kuy nag'malar ostida chorlab qolamiz. Qani ketdik, to'ylab qo'yamiz. Bunday holda chiroyli guldiroz qarshilar ostida. Yo'lga kelin boshqa ibo bilan kelibdi. Kuyov to'ra yuragida shifo bilan kelibdi. Asta asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Asta asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin. kelinimizning oy chehralarini ochib qo'ymog'ingizni iltimos qilamiz. Aziz mehmonlarimizning gulduros qarsaklari ostida kelin salomlar muborak bo'lsin. Yoshni gul qilgan, ikki yoshni bir qilgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, avval Xudoga salom, payg'ambarlarga salom. Salom salom yor, kelin salom yor yor, salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qolaversa azizlarim, kelinimizning dugonalariga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Kuyov bolamizga qarsak chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin. Qarsaklar bo'lsin. Katta rahmat. Baxtli bo'ling. Ilohim sog'a salomlar muborak bo'lsin. Oliy juvoli bo'ling. Unib o'sing. Rahmat. Qarsak chalamiz, hurmatli do'stlar, kelindir kuyovimiz sizlar hamda bizlar uchun atagan raqs dasturlar bor ekan. Hammamiz birgalikda yoshlarimizni raqs dasturlariga tomosha qilamiz. Yoshlarimiz uchun band sozi, band sozi. Marhamat, для молодоженов белый танец. Marhamat. Senin yanına geldim. Hayotini yuragiga shifo bilan kirib. Davramizning to'ri sizniki. Yaxshi niyat qiling, davraga keling. To'yimizning aziz mehmoni bo'ling. Assalomu alaykum uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar, hurmatli mezbonlar. Mana bugun Istanbul shahrimizda ajoyib to'y. Bu to'yning asoschilari Alladusovlar va Haliqulovlar xonadonining aziz farzandlari, kechamizning shohu malikalari, Rinatjon va Salomatlarning baxt va visol kechalari. Men ham o'z nomimdan, oilamiz nomidan, qolaversa Turkmaniston ahlining nomidan bu ikki yosh qalbi quyoshga uzoq-uzoq umr, sihat salomatlik, mustahkam iroda, go'zal hayot tilayman. Ey baxtli yoshlar, sizlarga baxt tilayman, baxtdan tog' tilayman, sog'lik, huzur tilayman, boqiy umr tilayman, ham bahoriy tuyg'uni berguchi nur tilayman. Rahmat ustoz, albatta ko'rib turishimizdek ushbu oqshom juda ham chiroyli, juda ham musaffo. Assalomu alaykum aziz xonimlar va janoblar, nurdan nuroniy otaxonlar va mehri daryo onaxonlar. Mana ko'rib turishingizdek ustozimiz aytganlaridek bir-birlariga uzukka ko'z qo'ygandek yarashib turgan yoshlarimiz Renat hamda ularning shundan boshqa umr o'rtog'i bo'lajak go'zal va betakror kelinimiz Salomat kelinlarimizning baxt visol oqshomlari ekan. Yoshlarimizga tamomiy guldiroz qarsak chalgan insonning azlarim qo'li dard ko'rmasin, qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Endi hammamiz bilamiz urf-odatlarimizga binoan kechalarimizda keksalarimizning duoyi fotihalari, qolaversa yosh ulug'larimizning yaxshi niyatlari o'zgacha zaif, o'zgacha go'zallik qo'shadi. Ushbu oqshomimizni to'y boshchisi yaxshi niyatlari, samimiy tilaklari bilan to'y tantanamizga o'zgacha fayz qo'shib turgan Babashir bobolari davramizga kelib, kechamizni bismillah deb boshlab bermoqlarini iltimos qilamiz. To'y boshchilik zimmasini o'z boshiga olgan bobolari, Babashir bobolarining dili o'zforlari, yaxshi niyatlari, duoyu fatvolari. Akatoy, assalomu alaykum, xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin, omadinglar bersin. Kechib ketgan bo'lsa ham hayit qurbon ayyominglar muborak bo'lsin. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum, mana shu kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun Istanbul shahrimizda eng bir baxtli mashg'ulotlardan biri bo'lgan Alladosovlar va Haliqulovlar mashg'ulotida mana katta to'y, katta tantana. Men shularni shu voyaga yetkazgan ena otalarga kattadan katta rahmat aytaman. Albatta, Turkmanistonda o'tirgan ena otalar ham shu videoni qasddan ko'rib o'tirgandir. Narmamat Ashna, Avangul, Shadi, Shadigul, rahmat sizlarga mana shunday farzandlarni yetkazib, shularni shu baxtga quvonib o'tirmoq bizga mana nasib qildi. Bizda bir naql bor. Ashqasam tag'andiqiga bor deydi. Men mana shu do'stimni ikkovining ham tag'asi, ham mening armeyskiy do'stim Do'rib Rejab oshnamning nomidan, o'zimning nomimdan va mashqalarning nomidan shularga uzoq umr, tukansiz baxt, birov-birovni sevib, sevilib yashamoqlarni orzu qilaman. Va so'zimning oxirida to'ylar ochiq bering deyapti. To'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Shu oldimizga qo'yilgan noz ne'matlardan olib, yeb, ichib, shu to'yimizni nasib qilsa, o'yin, kulki, tans, varislar bilan yaxshi o'tkazaylik. So'z berganingiz uchun rahmat. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qarsak chalamiz. Shunday kunlarda bosh-qosh bo'lib yurish sizga ham hamisha nasib etsin. Rahmat, rahmat to'y boshimizga. Marhamat, kelinimizni, kuyovimizni oltin taxtlariga o'tirishini iltimos qilamiz. O'tiringlar yoshlar, baxtli bo'linglar, Xudo omadinglar bersin. Yaxshi kunlar ko'ringlar. Ustoz, ushbu oqshom turkman xalqimizni ko'rib, vatandoshlarimizni ko'rib, juda ham yuzimizda kulgu, chehramizda tabassum bo'ytiribdi. Ilohim xalqimizga ustozim niyatimiz, kim nima niyat bilan kelgan bo'lsanglar, Allohim niyatlaringizga yetinglar. Mamlakatimizga borib, aziz elim, mashinalar olish, to'ylar qilish, imoratlar qurish hammalarga nasib qilsin. Davramizdagi ona otalar farzandiga qo'yishsin. Farzandlar borib ona otasiga qo'yishsin. Hamma ustozim to'g'ri. Qarsak chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin, mana shu yaxshi niyatlarimizga katta rahmat. Osmonning ostidan turnalarcha bog'u chamanlarni bag'riga tortar. Kelinning tashladi. Bugungi baxt degan to'ylar muborak. Xalqimizning har bir kuni to'y bo'lsin. Yurakdan zavq urgan uylar muborak, yurakdan zavq urgan to'ylar muborak. Rahmat. Hurmatli do'stlar, endi hammanglarga to'y mobaynida yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyat tilab, navbatni kuy navolarga, sara qo'shiqlarga beramiz. Hammamiz bilamiz, to'y tantanalarimizning go'zalligi, fayzi, chiroyi san'atkorlar sanaladi. Ushbu oqshom sizlarning xizmatingizda elimiz suyib ardoqlagan, xalqimizning yaxshi kunlarida yarab kelayotgan, elimizning, xalqimizning duosini qozongan, xalqimizning mehrini qozongan betakror ovoz sohibi, o'z sohasining yorqin yulduzi, o'z sohasining zo'r mutaxassisi, xushovoz xonandamiz Shohbahram Umbarov ajoyib taronalari, sara qo'shiqlari bilan xizmatingizda bo'lib turibdilar. Navbatni kuy navolarga beramiz. Hammanglarga yana bir marotaba yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyatlarni tilab qolamiz. Ovozingdan olamlab qolsin. Ko'ngil ko'ngilga payvand aylasin. Avj dorini shundan so'ylagin. Shohbahram sendan hatto bulbul dars olsin. Marhamat, to'ylar boraymiz. Marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Kecha kunduz qilib mehnat, eshitmaydi goho rahmat. Tomog'idan o'tmas minnat, toshlar bor toshlarda musofirning. Kecha kunduz qilib mehnat, eshitmaydi goho rahmat. Tomog'idan o'tmas minnat, toshlar bor toshlarda musofirning. Onasini quchib yurar, bolasini quchib yurar, samolarda uchib yurar, uyqusida tushlarida musofirning. Musofirning nomi qattiq, musofirning noni qattiq, musofirning joni qattiq, savdolar ko'p boshlarida. Musofirning nomi qattiq, musofirning noni qattiq, musofirning joni qattiq, savdolar ko'p boshlarida. Vataniga sog'inchi bor, tergan har g'ishlarda topganiga to'y qilay deb, o'g'limga uy joy qilay deb, aka ukam boy qilay deb, to'kildi soch tishlarida. Sog'ish nima haqiqatdan, so'rang undan, berarsiz tam. Faqat vatan, yana vatan, o'ylar yo'q tashvishlarda. Kecha kunduz qilib mehnat, eshitmaydi goho rahmat. Tomog'idan o'tmas minnat, toshlar bor toshlarda musofirning. Musofirning nomi qattiq, musofirning noni qattiq, musofirning joni qattiq, savdolar ko'p boshlarida. Musofirning nomi qattiq, musofirning noni qattiq, musofirning joni qattiq, savdolar ko'p. Seni sog'inaman jonim, senga boylanaman. Bu xayollarim shahlo ko'zingda, bu sehrlagan shirin so'zingda. Ha ha, lablari shirin bolli, o'zi buncha chiroyli. Aqlimni oldi guli. Ha ha, lablari shirin bolli, o'zi buncha chiroyli. Aqlimni oldi go'zalim meni guli. Sevgilim, nechun sen bilmading, izlab meni hech bilmading. Bu xayollaring shahlo ko'zingda, bu sehrlagan shirin so'zingda. Ha ha, lablari shirin bolli, o'zi buncha chiroyli. Aqlimni oldi guli. Ha ha, lablari shirin bolli, o'zi buncha chiroyli. Aqlimni oldi go'zalim meni guli. Tun ketadi yonimda yo'qsan, sog'inaman seni jonim, nega sen kelmaysan? Sen meni go'zalim, sen meni asalim. Yoningga borsam nega meni aldaysan? Wow, wow. Bunchalar zo'rsan, bunchalar go'zalsan jonim, seni sog'insam. Bunchalar qiynaysan meni, bunchalar zo'rsan, bunchalar go'zalsan jonim, seni sog'insam. Bunchalar qiynaysan meni. Kechalari uxlamasdan meni o'ylaysan, dugonalaring aytadi meni sevasan. Sen meni go'zalim, sen meni asalim. Yoningga borsam nega meni aldaysan? Wow, wow. Bunchalar zo'rsan, bunchalar go'zalsan jonim, seni sog'insam. Bunchalar qiynaysan meni, bunchalar zo'rsan, bunchalar go'zalsan jonim, seni sog'insam. qiynaysan meni. Sen buncalar güzelsen canım, seni sağınsam. Buncalar kıynaysan beni, buncalar zulsan. Buncalar güzelsen canım, seni sağınsam. Buncalar kıynaysan beni. Hayat bu sevgi azar mı? Sevip satarlar pazar mı? Endi sana ey vefasız, vefalı insan yazar mı? Hayat bu sevgi azar mı? Sevip satarlar pazar mı? Endi sana ey vefasız, vefalı insan yazar mı? Vefalı insan yazar mı? Beni hayatım dedi, beni olurum dedi ama seni anlamadım. Dediler hani o aldı sana o hiç kime tanılamadı. Beni hayatım dedi, beni olurum dedi ama seni anlamadım. Dediler hani o aldı sana o hiç kime tanılamadı. Gözlerine yaştırın akarlar, sevenine bilmez bakarlar. Birisini sevdim inandım, yüreğini versen satarlar. Gözlerine yaştırın akarlar, sevenine bilmez bakarlar. Birisini sevdim inandım, yüreğini versen satarlar. Yüreğini versen satarlar. Beni hayatım dedi, beni olurum dedi ama seni anlamadım. Dediler hani o aldı sana o hiç kime tanılamadı. Beni hayatım dedi, beni olurum dedi ama seni anlamadım. Dediler hani o aldı sana o hiç kime tanılamadı. Beni hayatım dedi, beni ömrüm dedi ama seni anlamadım. Dediler hani o aldı sana o hiç kime tanılamadı. Beni hayatım dedi, beni ömrüm dedi ama seni anlamadım. Dediler hani o aldı sana o hiç kime tanılamadı. Yaşımda taptım bu kızı, adını tapılmayın yürütmen şunu. Adını atmadı, bana karamadı. Adını atmadı, bana karamadı. Adını açsana, bana bir baksana, yanıltırmasana. Hey açsana açsana, adını açsana, bana bir baksana, Zar muzlab qoldi ko'zlarim, izlaringni izlab qoldi ko'zlarim. Nahot bugun sen meni tark aylading, sevgimni rad aylading, sen meni unutding. Nahotki, nahotki, nahotki sevgimni unutding. Nahotki, nahotki, nahotki sen meni terk etding. Nahotki, nahotki, nahotki meni unutding, unutding. Kaldırıp sevgim bilan baxting paydo aylading ayt kim bilan. Ishq rishtasin qayg'ularga boylading, sevgimni aroda aylading. Sen meni unutding, nahotki, nahotki, nahotki sevgimni unutding. Nahotki, nahotki, nahotki sen meni terk etding. Nahotki, nahotki, nahotki meni unutding, unutding. Sen meni unutding. Nahotki, nahotki, nahotki sevgimni unutding. Nahotki, nahotki, nahotki sen meni terk etding. Nahotki, nahotki, nahotki meni unutding, unutding. Aldamadım, sevdim ben seni. Fıraklarda canım kaldırma beni. Akşamlarım ah o'ylayman seni. Hicranning azobiga tashlama meni. Olislarsan ko'ra olmay seni. Ko'k kechalarda izlayman seni. Bu qalbimda yana olovsan. Otashlarga jonim tashlama meni. Aldamadım, sevdim deb seni. Firoqlarda canım kaldırma beni. Akşamlarım ah o'ylayman seni. Hicranning azobiga tashlama meni. Olislarsan ko'ra olmay seni. Ko'p kechalarda izlayman seni. Bu qalbimda yonir olovsan. Otashlarga jonim tashlama meni. Aldamadim. Yüreğimle hamam saydı seni, gözlerimle hamam izlerdi seni. Yüreğimle hamam saydı seni. Azarım armanım gelip bir gün korkarım. Aldamadım, sevdim ben seni. Firoqlarda canım kaldırma beni. Akşamlarım ah o'ylayman seni. Hicranning azobiga tashlama meni. Olislarsan ko'ra olmay seni. Ko'k kechalarda izlayman seni. Bu qalbimda yanar olovsan. Otashlarga jonim tashlama meni. Yakasına bağlaşın, cehil çekip de babıma. Bundan sonu tamamlaşan, meşguldük. Lebabıma Meşgulay bugün avazı Ağıtına el ovazi Hayırlıdır her sabah sol 32 lebabıma Hayırlıdır her sabah sol 32 lebabıma Çapanca sen caş ilhamlı Çaldı yürümün şenore şenore Yanlandı arabamı Gelirse ki lebabıma Yanlandı doğalımı Gelir akı lebabıma Nerede bolsam güzel mekan Yürüp buradan sana bakan Nerede bolsam güzel mekan Yürüp buradan sana bakan Sana bakan, sana bakan Ceyhun'un bir damar hemra Yandırak lebabıma Ceyhun'un bir damar hemra Yandırak lebabıma Durnutmayan göher şıran Oynun cennet kıyılara Durnutmayan göher şıran Oynun cennet kıyılara Kıyılara, kıyılara Cahan aşık Şol diyara Gülley bakı lebabıma Cahan aşık Şol diyara Gülley bakı lebabıma Gelingler dostlarım Mihman bolun lebabıma Mihman bolun lebabıma Mehman bolun Şu dilberi makkariga o'xshaydi-ku Rahli bir bevafo dildoga o'xshaydi-ku Ko'rganni ko'rganni qolib ochiqam axir Ishqini bo'ynimga solgan norga o'xshaydi-ku Ishqini bo'ynimga solgan norga o'xshaydi-ku o'ylasan. Joyga orom yaxshi yer, siz bor ekansiz o'ylasan. Yor ekansiz o'ylasan, yor ekansiz o'ylasan, siz bor ekansiz o'ylasan. Dilni dilimni o'ynatar yor, ko'zingiz qarasin. Dilni dilimni o'ynatar yor, qoshingiz qarasin. Qoshingiz qarasin. Sevgi seni imamım, aytmayın imamım. Kıynalı güzel yar, aynalı güzel yar, kıynalı güzel yar. Şirinim şirinim, koca kızarsa yüzün şirinim. Şirinim şirinim, koca kızarsa yüzün şirinim. Sen benim hanımsın, sun olacaksın. Sen benim hanımsın, hanım sabır eylegen, düşen seyrabın. Hanım sabır eylegen, düşen seyrabın. Sevgi sevgi derken, sevgiden yerken, kızga bir göçe, kızga verirken, sevgi sevgi derken, sevgiden yerken, kızga bir göçe, kızga verirken. Kim ekan? Hammasi Chamandan bari, qaysi makon sarvari, usmonlarning rahbari. O'zi solding qalbima, ketma ko'zimdan nari. Kimni sevar yor, san so'yla mana ey bari. Mana bir bor bor, mana bir bor bor, mana bir bor bor, mana bir bor bor. Kimni sevar yor, san so'yla mana ey bari. Mana bir bor bor, mana bir bor bor, mana bir bor bor, mana bir bor bor. Bugun shabbat aylading, tashlagan qonuma. Yar gül yüzüme, azap verdin canıma. Rahmanı farxoyim, Rabbine ahvalıma. Rahmanı nabız koyda, qadam basıp yanıma. Kimni sevar yar, san söyle bana ey bari. Bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak. Azabın çözülmedi mi? Sevgilim sezilmedi mi? Bir seni oylab hayalim, yuragim ezilmedi mi? Azabın çözülmedi mi? Sevgilim sezilmedi mi? Bir seni oylab hayalim, yuragim ezilmedi mi? Mandada yurak bor, seni deb o'ylab turgan. Mandada yurak bor, qizsin maşallah. Sözleri nazik, elleri kıza bak, kıza bak, kıza bak. Yüzleri elmas, sözleri nazik, elleri kiraz. Anasının kızı çok. Bak bak, ellere bak, elma canan yüzleri bak. Yak yak, gelmedi yak, kız gitsin maşallah. Bak bak, ellere bak, elma canan yüzleri bak. Yak yak, gelmedi yak, kaş gibi kızsın maşallah. Bak, eller bak, elma canan yüzleri bak. Yak yak, gelmedi yak, kız gibi gitsin maşallah. Bak bak, eller bak, elma canan yüzleri bak. Yak yak, gelmedi yak, kaş gibi kızsın maşallah. Hey! Nazım Men sensiz olmadım geceler. Seni sonra, sonra yeminle basılan, sonra o sevgimi sever. Men sensiz olmadım geceler. Seni mutlu sevmem sen ona. Dünyada benim bağrıma. Yanlış kalbim bağrım. Gel yanıma düşünceler var. Gelirim seni sonra, sonra yeminle basılan, sonra o sevgimi sever. Ben sensiz olmadım geceler. Seni sonra, sonra yeminle basılan, sonra o sevgimi sever. Ben sensiz olmadım geceler. Güneşi bileyim o senin başına. Beni yar ettin başına. Bana yardım tüyüm vaktim boş olsun. Yerim araşım olur yanım. Yanıma görmedim seni. Olur yanıma sen yanıma. Düşmedim seni. Geldim seni sonra, sonra yeminle sonra, sonra o sevgimi sever. Ben sensiz olmadım geceler. Seni sonra, sonra yeminle sonra, sonra o sevgimi sever. Ben sensiz olmadım geceler. Kaşımda taktım bana, elden gelip kalır, yanımda oynasana. Tutsam sana, kaşımda taktım bana, elden gelip kalır, yanımda oynasana. Oyna bana taratır, sıkı oynaları yaratır, atını taratır, nazlar oynasana. Oyna bana taratır, sıkı oynaları yaratır, atını taratır, nazlar oynasana. Hey, hey, hey! Sevip kaldım anam, sevip kaldım sanam. Sevgilim yok elim, anam, anam, anam. Sevip kaldım anam, sevip kaldım sanam. Sevgilim yok elim, anam, anam, anam. Oyna bana taratır, süper oyunlar yaratır. Atını taratır, nazları oynasana. Oyna bana taratır, süper oyunlar yaratır. Atını taratır, nazları oynasana. Hey! Hey, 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 hey! Açımı açımı sözlerim, saçımı saçımı laflarım, uçumu uçumu gözlerim, gözlerim sana. Açımı açımı sözlerim, saçımı saçımı laflarım, uçumu uçumu gözlerim, gözlerim sana. Oyna havanı taratır, süper oyunlar yaratır, atını taratır, nazar oyna sana. Oyna havanı taratır, süper oyunlar yaratır, atını taratır, nazar oyna sana. Hey! Tamam! Gözümden bir rahmat! Hey! bersin, sihat salomatlik bersin. Hech kimning xonadonidan ezgu kunlar hech qachon ayrilmasin azizlarim. Mana shu fursatdan foydalanib kuyov jo'ra hamda kelinimizning dugonalari, kechamizning ishtirokchilari bo'lib turibdilar. Kuyov jo'ra hamda kelinimizning dugonalari to'y davrasiga kelmoqni iltimos qilamiz. Ustoz, kelinning hamda kuyov bolamizning dugonasi, kelinimizning do'stlari ushbu oqshomlarimizga fayz u chiroy qo'shib turibdi. Kuyov jo'ralar hamda kelinimizning dugonalari, sizlardan iltimos, vaqt oliy hakam, vaqtimiz saqlamasdan to'y davrasiga kelmoqingizni iltimos qilamiz. Kelinimizning dugonasi, Jo'ragul dugonasini davraga chorlaymiz, marhamat. Jo'ragul dugonasi, dil so'zlaringizni izhor etsangiz, marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlarimiz. Mana bugun oqshom ham hali, ham do'stim, ham kursdoshim degan salomat va jizzam bilan vaqt qilib o'tirarkanman. Men ularga vaqt tilab qolaman. O'zimni vaqt tilab qolaman, shu boshqa kurs bersangiz. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Guldiroz qarshilar ostida atalmayotgan sovg'a sovg'alar muborak bo'lsin. Jo'ragul dugonalarga katta rahmat. Kuyov jo'ralar, sizlarni ham tabrik qilmoqda. Kuyov jo'ralar. Rahmat. Rahmat, Dilnosh. Yana ham tabrik so'z navbatimizni kuyovimizning Raziya xolasidan eshitsak, marhamat. Raziya xolasi, til so'zlaringizni bayon etsangiz, marhamat. Ikki dil, ikki ajib yosh. Bag'ri bo'lib qiyo bir quyosh. Obod etib sevgi bog'ini, bugun yoqar bog' chirog'ini. Roziya xolalari, davra do'stlar orasida bo'lsangiz, opajonimiz marhamat, to'y davrasi juda ham sizga muntazir bo'lib turibdi. Shirin istaklarga, yaxshi niyatlarga to'y davrasiga yetib kelmoqingizni iltimos qilamiz. Xolam keldi, Gullolam keldi. Assalomu alaykum, marhamat. Akam Rinat, ammam salomat, baxtli bo'ling, to'yimiz qutlu bo'lsin. Nasib bo'lsa, o'g'limiz ko'p, qizimiz ko'p bo'lsin. Biz sizni juda yaxshi ko'ramiz, iyi ki borsiniz. Ammam bilan jizzam ham hamisha sizning baxtingizga quvonib yursin. Boshqalarimizni deb ko'riblardan kichik podarkamiz bor. Shuni topshirmoqqa ruxsat bering. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Har doim shunday to'ylar sizga ham nasib etsin. To'ylaringizga qatnashmak bizga ham nasib etsin. Rahmat singlim. Atalmayotgan sovg'alar muborak bo'lsin. Hey! Rahmat. Rahmat. Azam mana shu fursatdan foydalanib ushbu oqshom kechamizdagi tog'amimiz juda ham chiroyli bo'ldi. Mana shu o'ngingizga kelgan tog'amni pishirgan akamiz Farhad akamiz bo'ladilar. Bo'g'ir oshpaz akamizga bitta guldiroz qarsak chalib qo'yinglar, sizlardan katta iltimos. Mana bu guldiroz qarsaklar Farhad aka sizga. Omadingiz bersin. Ilohim xalqimizning nazaridan qolmang, xizmatdan charchamang. Rahmat aka. Rahmat. Kelin poshsha oy ekan, go'zallikka boy ekan. Sevib sevilgan kuyov baxt iqboliga yor ekan. Qazon qazon go'sht pishadi, orqasidan osh pishadi. To'yxonaga shashadi, qo'li chaqqon kelin keldi. Kuyov bola jilmayar, noz bilan boqar kelin. Or nomusli, iffatli, soz bilan boqar kelin. Cho'ponning tayog'idan, kelinning oyog'idan, qo'li shirin bol bo'lsa, tili shirin bol bo'lsa, hammaga yoqar kelin, kuyov to'raga ham yoqar kelin. Ustozim, ushbu oqshomimiz bundan ham chiroyli, bundan ham shodiyona o'tib turibdi. Hammanglarga omad, baxt bersin deymiz. Albatta, mana shu yerda boya aytib o'tganimizdek, davramizni qizdirib turgan, chiroyga chiroy qo'shib turgan opa-singillarimizga katta rahmat. Azlarim boyadan beri ko'rib turibmiz, o'ynamay serios o'tirganlar ham bor. Sog'liqni saqlash vazirligi taqiqlaydi azlarim. Nahor yeb ichib bo'lgandan keyin yarim soatdan ko'p stol atrofida o'tirish juda ham ziyonli ekan. Xususan ham qizlarimizga bu juda ham bog'liq. Iltimos, o'tirmasdan kechamizga o'zgacha fayz, o'zgacha nur qo'shib o'tirsangiz, bu juda ham maqsadga muvofiq ish bo'ladi deb o'ylaymiz. Albatta, boya aytganimizdek, onalarimiz farzandlariga, farzandlar onalarga qo'shsin azizlarim. Xalqimizdan ezgu kunlar arimasin. Aziz vatanimiz Turkmaniston elimizga borish hammamizga nasib qilsin. Nogoh yurak noshi tursa-da, tashvish meni quvib yursa-da, yo ustimdan birov kulsa-da, hatto omad yuzim bursa-da, men baxtliman, yurtim tinch bo'lsa, farzandlarim bag'rimda bo'lsa. Ilohim har kimning farzandi bag'rida bo'lsin. Babik, qo'shnilar bor ekan, qo'shnilarni to'y davrasiga chorlaymiz. Babik hamsiyasini davraga chorlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum, yaqindan uzoqdan mehmonlar. Bugun borgan kelinimiz salomat, baxtli bo'lsin, o'g'lingiz ko'p bo'lsin, nasib qilsin. Rossiyada o'qigan Rinat Azamatdan talabimni bildiraman. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling, Babik ukasi. Rahmat. Zoir tog'alariga priz bor ekan. Azlarim, endi bizning urf-odatimiz prizlar bilan. Sovrin bor ekan. Ha, Zoir tog'alari bir ro'mol bilan bir duxi prizga qo'yibdi, sovringa qo'yibdi. Kim chiroyli raqsga tushsa, ana shu sovrin egasi bo'lib ketadi. Hozir hammanglar azlarim to'y davrasiga raqslarga chorlaymiz. Kechamizni yanada ajoyib taronalar, sho'x sadolar bilan davom ettiramiz. Shohbahram Umbarov ajoyib taronalar bilan sizlarning xizmatingizda. Azizlar, fasllarning bahori yaxshi, sozandaning sozi yaxshi. Kal bo'lsa ham qizning nozi yaxshi. Tamadaning gapining ozi yaxshi. Mehmonlarimizning raqslari ustoz, san'atkorlarning ajoyib kuyu navolari yaxshi. Davrasiniki marhamat, to'ylab boraymiz. Canım özümdeki siz desene. Saçları ko'z qoshim yomon. Sor canım benim mesele, mesele. Barım seninki ahır asala, asala. Şakası kim yemedim yasala, yasala. Ay ahır kımrındaki basana, basana. Canım sorap veremem masala, masala. Barım seninki ahır asala, asala. Mela gaplar yetmeymi yasala, yasala. Ay ahır kımrındaki basana. Ko'z qoshim yomon, shapon shapon sochlarim, ko'z qoshim yomon. Ikki billari, ko'z qoshim yomon, shapon shapon sochlarim, ko'z qoshim yomon. So'rama, o'z qonimga qo'yishingni so'rama. Jonimni so'ralik shuni so'rama. Tashlab ketaman deb meni aldama, sen aldama. So'rama, o'z qonimga qo'yishingni so'rama. Jonimni so'ralik shuni so'rama. Tashlab ketaman deb meni aldama, sen qiynama. Ey sanam, başkalara karamasın ey sanam. Sababını soramasın ey sanam. Bu canını kınamasın ey sanam. Canım sanam, ey sanam. Başkalara karamasın ey sanam. Sababını soramasın ey sanam. Bu canını kınamasın ey sanam. Canım sanam. Seni yama çarçadım, ben çarçadım, ağladım. Her gün seni yollarını karadım. Öfke kakkalarda bir soradım. İzledim seni yama çarçadım, ben çarçadım. Ey sanam, başkalara karamasın ey sanam. Sabahını soramasın ey sanam. Kocamanı kınamasın ey sanam. Canım sanam, ey sanam. Başkalara karamasın ey sanam. Sabahını soramasın ey sanam. Kocamanı kınamasın ey sanam. Canım sanam. Пока не свой, пока не со мной, потанец мой, махни рукой. Танцуй со мной, потанец мой, махни рукой. По следам твоим иду, загнались на свободу. Я я как приду, без нее не могу. Если я без той гитарной луны, эту песню заберу. Эту песню будь со мной, будь со мной, танцуй со мной, танец мой. Танцуй со мной, потанец мой, махни рукой. Танцуй со мной, потанец мой, махни рукой. Танцуй со мной, потанец мой, махни рукой. Любимый не на мету, рисует цветы доброствор. Представляюсь, я лечу, без нее не могу. Если я без той гитарной луны, эту песню заберу. Эту песню будь со мной, будь со мной, танцуй со мной, танец мой. Танцуй со мной, потанец мой, махни рукой. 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 Кино, узнаю красный дурачи меня за собою молитвы. Букет роз, вино, да я на все готов. Ты только взгляды меня позови. И я по следам, по твоим следам, верю в небеса, готов и ты. Хочешь потом к краю я знаю, точно знаю, там верю в небеса, мою мечту, что для нас выбирать. Давай без лишних драм, тобою крепко пьян, я тобою, я пьян тобою, я твои губы мой дурман, нравится сердце твой обман, море, море, рам, словно море ураган. Я по следам, по твоим следам, верю в небеса, готов и ты, хочешь потом к краю я знаю сам, точно знаю, там верю в небеса, мою мечту, что для нас выбирает. Я по следам, по твоим следам, верю в небеса, готов и ты, хочешь потом к краю я знаю сам, точно знаю, там верю в небеса, мою мечту, что для нас выбираю. Dostum var esnetene bak. Dostum var o'lgan bolalikda. Ko'rishganda o'tgan kunda gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni. Bir do'stim bor o'rgatadi bolalikni. Ko'rishganda o'tgan kunda gaplashamiz. Sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Dostum, dostum. do'stim bor qarindoshdek bo'lib ketgan. Bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Oramizda yuragimiz solib ketgan. Bir do'stim bor qarindoshdek bo'lib ketgan. Bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Oramizda yuragimiz solib ketgan. Dostum dostum, sağındın mı sağındın mı balalikte? Dostum dostum, sağındın mı sağındın mı balalikte? Allah ayırma gitmedi dostlarımdan. Haber alıp durarken o dostlarımdan. Toy bazında çın dostlarında varmaçı. Normal dosttan düşman yaxşı. Dostum dostum, sağındın mı sağındın mı balalikte? Dostum dostum, sağındın mı sağındın mı balalikte? Не твое имя, солнце от безумного жена. Твой берега, аромат Пикачина. Я твой герой, ты моя героиня. Ты мне нужна, ты моя половина моя. Половина моя, половина моя. Половина моя, половина моя. Разобивая свои манты. Это не темная сила, как ты красива, невыносимо. Словно мальчик от безумного жена. Твой берега, аромат никотина. Я твой герой, ты моя героиня. Ты мне нужна, ты моя половина моя. Половина моя, половина моя. Половина моя, половина моя. Половина моя, половина моя, половина моя. Erik dalı gevrektir, erik dalı ah gevrektir. Aman basmaya gelmez, haydi da basmaya gelmez. Naziktir, el kızı naziktir. Aman küsmeye gelmez, haydi da küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi da eğmeye gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın değmeye gelmez, haydi da değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir. Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambarıma, zumbarıma, sen de mi oldun Ankara'nın? Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambarıma, zumbarıma, sen de mi oldun Ankara'nın? Ankara'nın kalesi, Hüdaydası misketi. Ankara'nın kalesi, Hüdaydası misketi. Ne de güzel geliyor, aşık sessizin sesi. Pek de güzel geliyor, aşık sessizin sesi. Öyle diyor, böyle diyor, derdim nedir söylemiyor. Zambalama, zumbalama, sen de bir oldun Ankara'nın. Öyle diyor, böyle diyor, derdim ne hiç söylemiyor. Zambalama, zumbalama, sen de bir oldun Ankara'nın. Fistanım içtim dar geldi huriye. Fistanım içtim dar geldi huriye. Aslanım yarim geldi oynamak. Aslanım yarim geldi oynamak. Şamamada küçük hanım şamama. Şamamada küçük hanım şamama. Her gün gider sinemaya. Her gün gider sinemaya. Menimcha Ofifa 92 nomer Qap-qora xamayir Ko'z oldimning ichini shundanda O'tkizgan красиво Bilgan karola Shu yerda shu menimcha Ofifa 92 nomer Qap-qora xamayir Ko'z oldimning ichini shundanda Sapsarı saçları Güzel kalan kaşları Karola bedeni Zamanımız kızarır Sapsarı saçları Güzel kalan kaşları Karola bedeni Zamanımız kızarır. Hey! Başka çekim bakor ki Kız çok ki Sevip qoldim shuni nahotki Chiroyli ekan rostdan Sevinam o bestanam Yurak manda katta edi tashlanam Boshqa chekim nahotki Kız çok ki Sevip qoldim shuni nahotki Chiroyli ekan rostdan Sevinam o bestanam Yurak manda katta edi tashlanam Sapsarı saçları Güzel kalan kaşları Karola minadi Zamanımız kızarır Sapsarı saçları Güzel kalan kaşları Karola minadi Zamanımız kızarır. Kaşın kara saçın kara Gözlerim kapkara Sana indir kara Karılmasın karama Aylanmasın aylanma Lekin başka bana bakma Karılmasın karama Aylanmasın aylanma Lekin başka bana bakma. Lekin kuymaysan. Şeyler başkaca tushunmadim. Doğrusu nedenligini bilmadim. Vatanni kutgan Istanbuldanmisan? Chiroying boshqacha, sen qiz oydanmisan? Vatanni kutgan Istanbuldanmisan? Chiroying boshqacha, sen qiz oydanmisan? Sevgisin almaştı, ben sevgiden taştım. Hey, hey, hey! Osmonda ay, yulduz qancha sana men dardim shuncha. Osmonda ay, yulduz qancha sana men dardim shuncha. Achilmagan ay buncha yoqdiyman, mana buncha achilmagan ay buncha yoqdiyman, mana buncha. Ketdi turma sen kim sotding, sen meni aldading, sochimni bosding. Ketdi turma sen kim sotding, sen meni aldading, sochimni bosding. Dayan sevgilim dayan, seni deb yandım yaman, sen yürekte bir daman dunyosan. Ayan sevgilim ayan, dertlerine sen ayan, arzuların istediğin rüyansan. Dayan sevgilim dayan, seni deb yandım yaman, sen yürekte bir daman dunyosan. Ayan sevgilim ayan, dertlerine sen ayan, arzuların istediğin rüyansan. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan chog'larda, hofiz qo'shig'in aytganda, yillarga qarang yillarga, go'zallikda oy qizi, shuhliklarda soyni qizi, bular ekan kuydi barcha, kuydan degan joyni qizi. Найду, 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 я тебя обниму. Буду лишь Найду, найду, найду. Буду же снова, снова тебя. Это хотел Hammaga omad, baxt, sihat, salomatlik azizlarim. To'y tantanada mana shunaqa ezgu kunlardan hech qachon boshinglar chiqmasin deymiz. Hozir sovrin oladigan opa-singillarimizni, aka-ukalarimizni bir-birdan davramizga chaqiramiz. Iltimos taklif etamiz. Eshitgan insonlarimiz, mehmonlarimiz bo'lsalar, vaqtimiz juda ham vaqt oliy ekan, vaqtimiz saqlamasdan davramizga kelib olasiz, iltimos qilamiz. Hozir esa kelinimizning, kelin kuyovimizning Fatima va Zuhra nevaralarining nomidan 100 lira sovun tushdi. Arzugul amakisining nomidan 2 tona suvenir. Azizlarim, endi prizlarimizni diqqat bilan eshiting. Ishgul singlimizni, Farhad ukamizni, Suyundik ukamizni, Jonon singlimizni, Ramazon ukamizni, Sharofat singlimizni, Dilnoza singlimizni, Nurgo'zal singlimizni, Navro'za singlimizni, Sevor singlimizni, Onor singlimizni, Bekzod ukamizni, Arzugul singlimizni, Bobur ukamizni, Gulrahat singlimizni, Mavlida, Rahima va Inoyat ukalarimizni davraga chorlaymiz. Marhamat, o'ynab kelib prizlarimizni olib ketmizlar. Nomi tutilgan mehmonlar, nomingizni eshitdingiz, marhamat, davramizga kelinglar, prizlarni olinglar. Eshikul ukamiz, Farhad ukamiz, Suyundik ukamiz, Jonon singlimiz, Ramazon ukamiz, Sharofat singlimiz, Dilnoza. Farhad aka, siz ham keling, Bekzod ukamiz borlar. Yo, priz oling. Ustoz akamga bering, Farhad akamga. Ustoz. Oling aka. To'yga buyursin. Singlim. Nomi tutilgan mehmonlar davramizga keling. Opajonim, prizga buyursin. Hey! Stop! To'yga buyursin. Rahmat. Boshing omon bo'lsin. Nomi tutilgan Mavluda opa, Rahima, Inoyat xonlar, nomi tutilganlar iltimos davramizga kelganlarni iltimos qilamiz. Azizlarim, mana shu yerda singlimiz hamda ukamiz, sizlar juda chiroyli raqsga tushdingiz, davramizga kelinglar. Sizga, sizga uka, ikingizga sahar. Ve boshqa ajoyib sozlar bilan mana shu juftlikni davramizga chorlaymiz, priz beramiz. Mana! Ha! Vaqt, vaqt! Yaxshi! Ha! Buyursin, yaxshi kunlarga buyursin. Rahmat. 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 Rahmat, rahmat. Hamda mana shu yerda juftlik bor. Aka, siz ham keling, yangamizni olib, sizlarga ham priz bor. Ajoyib sozlar ostida kelinglar. Kelinglar, sizlarga priz bor. Ve boshqa ketdi uka. Ajoyib sozlar. Ha! Singlim keling, uyalmasdan. Aka keling. Kelinglar. Vaqt. Aka qarshilardan qo'ymaydi. Aha! Buyursin, to'ylarga buyursin. Oling og'aylar, yaxshi kunlarga buyursin. Rahmat. Rahmat. Hamda shu yerda faqat Xorazmcha so'rab turgan opamiz bordilar yoki singlimiz hozir davramizda yo'q, unga ham qimmatbaho prizlarimiz bor. Hamda mana shu yerda ikkala singlimiz juda chiroyli raqsga tushdilar. Mana shu singlarimizni davramizga chorlaymiz. Sizlar kelinglar singlarim. Uyalmasdan, tortinmasdan priz olib ketinglar. Beboshqa ajoyib so'zlar bilan mana shu singlarimizni qarshi olamiz davramizda. Buyursin. Yaxshi bo'lsa akalarga kelin bo'linglar. Rahmat. Beboshqa, rahmat, bratishka. Hurmatli do'stlar, Ramazon akamiz borlar. Ramazon akamizni davramizga chorlaymiz. Ajoyib sozlar bilan Bepo akamiz Ramazon ushbu oqshom davramizga keldilar. Keldik Bepo. Ha! Yaxshi o'ynaysiz to'ka. Qimmatbaho. Aka. Qarshi qo'ydi. Sa! Oling akajonim, o'zingizga buyursin. Yaxshi kunlarga buyursin. Rahmat. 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 Azizlarim, prizlarimiz bor. Hali sovrinlarimiz bor, Xudo xolasa hammanglarga yetadi. Hamda to'yimizda boshidan beri chiroyli raqsga tushib turgan jajjigina singilchamiz bor. Mana shu singilchamiz davramizga kelsalar, Singlim, mana shu farzandimizni davramizga keltiring, priz borda. Ha, mana shu singlimizga ajoyib sozlar bilan qani ketdik. Ha, san. Oling singlim. Boshini tomon bo'lsin, oling. Oling. Yaxshi. Qani, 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 davom, davom, davom etamiz. Oling singlim, to'ylarga buyursin. Yaxshi kunlarga yetkazinglar, ilohim. Rahmat. Hammalarga tasannolik, qolaversa rahmatlarni bayon etamiz. Omadinglarni, baxtinglarni bersin deymiz. Ustoz, qutqardimi prizlarimiz? Dunyo go'zalligiga nur taratib, olamdan hech qachon faxr ketmasin. Har kim boy bo'lsin, u to'yni yetirsin, hech qachon mehr oqibat ketmasin degan so'zlar bor azaldan domod donishmandlarimizning. Ushbu oqshomimizni yana bir marotaba omad va baxtlar bilan yoshlarimizni to'y davrasiga chorlaymiz. To'rt kesish marosimiga azlarim navbatni beramiz. Klass düğün salonunun personeli pastaya getirmenizi rica ederiz. To'rt kesish marosimi ushbu oqshomimizga go'zal qolaversa nur, eng bir oddiy mehribon xalqimning to'y tantanaga qilayotgan xizmatlari juda ham farovonlik keltirsin. Bahrom ukalari davramizda borlar. Bahrom ukalariga endi bitta so'z shart bersanglar ustoz, Bahrom ukalariga priz beramiz. Bahrom aka yoki ukamiz keling. Bahrom ajoyib so'zlar bilan, ha, Bahrom. Ha, hey. Oling, oling, oling aka, oling, to'ylarga buyursin. Rahmat. Rahmat, rahmat. Muborak. Aziz ukalari, Ruslan ukalari, Bahrom ukalaridan 50 lira bor ekan. Ularni keyinga qo'yamiz. Pastaya getirmeniz rica ederiz. Abi pastayı alalım. Ajoyib sozlar bilan marhamat. Kelindir kuyovimizni davramizga chorlab qolamiz. Ozgina programmamizdan uzr so'raymiz azizlarim sizlardan. To'y tantanamizni tartibli hamda go'zal o'tirishiga o'z hissamizni qo'shtiramiz. Sizlardan katta rahmat sizlarga azizlarim. To'y tantanamizga o'zgacha fayz, o'zgacha go'zallik qo'shtiribsizlar. Chinordek yasha, bevaqt kulmasin, giron yaprog'ing. Marhamat. To'rt kesish marosimi ushbu oqshomimizga go'zallik, nur, fayz taratdi degan o'yinlardan. Onajonlar quvonsin, butun borliq sochilsin, kelin kuyov shoniga shampan sochilsin. Hayotimiz tatli olsun, tatli tatli gülüm, arkalar sayesinde hep beraber mutlu olun. Ko'taring do'stlarim. Dunyoda do'stlikning borligi uchun, ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, dunyoda sevgining borligi uchun. Baxtiyor insonlar ko'p aramizda, baxtilar ular ham kelin kuyovga. Ko'tarilgan oltin qadah jarangi, do'st o'rtoq dugonalar shoniga. Ko'taring do'stlarim oltin qadahni, dunyoda sevgining borligi uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, dunyoda yoshlikning borligi uchun. Azarim chiroyli guldiroz qarsak chalamiz kelindir kuyovimizga. Rahmat, Yeposhka. Qarsaklar bilan azizlarim ushbu oqshomimiz go'zal, fayzli. Abi çekelim abi. Sağda olsun. Rahmat. Rahmat. Renat ukajonim o'z nomidan Radnoy o'z nomidan, oilam nomidan chin qalbimdan muborakbod etaman. Nikoh uzuklari singillari, opalardan qani nikoh uzuklarini beringlar, qo'shiringlar, nikohlari abadiy bo'lsin deya niyat qilib qo'yinglar. Azizlar, davrani ozgina ochaylik, sizlardan katta iltimos, davrani ochaylik. Nikoh uzuk kiydirish marosimi. Marhamat, olinglar. Renat, nikoh uzuklarini kiydiringlar bir-birlaringga. Ilohim omad baxt sizlardan ketmasin, ukajonim. Halol topganinglar to'y tantanaga, bazm jamshidlarga buyursin. Azizlar, sizlarning chiroyli gulduros qarsaklaringiz mana shu yoshlarimizning umriga umr, hayotiga hayot qo'shadi. Chiroyli gulduros qarsaklar ostida azizlarim, uzuk kiydirish marosimi. Keling endi, singillari, opa, opamizmi, singlimizmi? Keling. Kesib qo'yasiz. Azizlar, chiroyli gulduros qarsaklar ostida har doim shunaqa bog'bon yursinlar. Do'stim, Renatbek, omading bersin uka, yaxshi kunlarni ko'ringlar. Mana video kameralarda ko'rib turgan onajoningizga kelin salomlar bo'lsin, kuyov bolamizning onasiga kelin salomlar. Kuyov bolamizning onasiga kelin salomlari muborak bo'lsin, otalariga muborak bo'lsin, yaxshi kunlarni ko'rsinlar. Ilohim onajonlarimizning tanu jonlari sog' bo'lsin. Davramizdagi har bir inson onasining quchog'iga sog' omon yetsin, onalarimiz ham sog' omon qarshi olsin. Uyim deb uyimdan olislardaman. Ro'zg'orim tashvishi bitmaydi sira. Yaratganim sendan yolg'iz o'tinchim, men uyga qaytguncha onamni asra. Darmonga qoldirma, chopqilab yursin. Armonga qoldirma, baxtimni ko'rsin. O'g'lim deb, baxtim deb quvonib tursin. Men uyga qaytguncha onamni asra. Uyim deb uyimdan olislardaman. Ro'zg'orim tashvishi bitmaydi sira. Yaratganim sendan yolg'iz o'tinchim, men uyga qaytguncha onamni asra. Omadim kelmoqda biroz daromad. Uyimga qaytaman sog' u salomat. Oqargan sochlar senga omonat. Men uyga borguncha onamni asra. Men yo'q biroz ko'ksim o'ksib qolgandir. Hech kim yo'q xonada yig'lab olgandir. Bolam deb meni sog'inib qolgandir. Men uyga borguncha onamni asra deganlarning gulduros qarsaklar bo'lsin. Onalarimiz uchun azizlarim, onalarimiz har doim baxtimizga omon bo'lsinlar, yaxshi kunlarni ko'rsinlar. Endi onalar yo'q mamlakatimizda azizlarim, mana duolarni shu o'rdan eshitamiz onajonlarning. Yanga, aka, ko'rib turgan bo'lsanglar, nevara to'ylar muborak bo'lsin, o'g'il to'ylar muborak bo'lsin, farzandlaringiz yaxshi kunlarni ko'ringlar. Ustoz omadingiz bersin. Hammaga rahmat. Hurmatli do'stlar, kelindir kuyovimiz urf-odatimizga binoan baxt soziga, vals soziga chorlab qolamiz. Dilab Mamadoshonov berlatamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Yosh to'kib Ostida katta rahmat aytamiz. Ikkinchi vasfni yigitlar qizlar. Seni seni, uymaz beni. Boşlar, bu baharlar bahtı boşlar, bu baharlar bahtı boşlar. Baxt uchun hech qachon kechda men sening yoningga keldim, yar sening yoningga keldim. Gül içinde yaradım, Men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Benim alayım sana dönüm, ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Ben senin yanına geldim. Yar senin yanına geldim. O bizim yarın, kim benim yaşım değil, Surya'da dağacın, sağda sağda çarpılı el, beni bu ters öğretmeni, millet hep bilen ayağı yukarı bilen, olamaz asmanı güçlü asmanı bize yıldır yar. Adamımızı şimdiden gücümüz gücümüz ayrılman, oranın dışı soğukta sıra karışan sahnamın ayrılman. Sahnana bana, bu çok beyan yanlışma, aklım kimde olurdun, sağlam boylar yapışsa, bedeninin orada dans edip oturma, damatın şartlan ya, aydın olsa sazın olsa, yerim olsa bağım ya. Ya! Ya! Sıvı canım! To'yimizni boshlagan insonimiz, to'y boshlovchimizni davramizga chorlab qolmoqchimiz. Boboshir aka, davradoshlar orasida bo'lsangiz, bitta duoyu fotihalarga davramizga kelsangiz, undan keyin davom ettiramiz. Yo'qlarmi? Demak, azizlarim, hammanglarga omad, baxt, sihat, salomatlik tilaymiz. Ramazon akasi prizga. Ramazon aka, davramizga keling, Ramazon bey. Borlarmi? Ramazon. Keling. Ha. Yashang. Ha, Ramazon aka. Ustoz bey. Oling aka. Azar Boboshir akamiz davramizni tark etibdilar. Albatta duolarni oldik. Endi to'y tantanamizni ham vaqt poyoni yetib kelmoqda. Kelindir kuyovimizni davramizga chorlaymiz hamda gul otish marosimiga navbatni berib qo'yamiz. Marhamat. Bir qiz ikki bo'ldi, qaynona, qaynotaning. Yarim oy kulib to'ldi, bag'ri butun xonaning. Bo'yningdagi marjoning uzilib to'kilmasin. Yasatilgan taxmaning taxtidan uzilmasin. Kelin kuyov xush taraf, childir chog'day chilmashing, bir umrga yoshil bog' og'ushida yayrashing. Marhamat, kelin kuyovimizni davraga olamiz. Guldiroz qarsalaringiz ostida azizlarim, kelindir kuyovimiz davramizga tushmoqdalar. Bo'ydoq akalarimiz, turmushga chiqmadik singillarimiz. Marhamat, kelindir kuyovimizning urf-odatimizga binoan orqalarida turasizlar, sizlar davramizga kelinglar. Renatbek, Salomatxon kelinlarimiz, kuyov bolamiz. Qani turmushga chiqmadik singillarimiz hamda bo'ydoq aka-ukalarimiz. Bo'ldi, to'xtanglar. Katta rahmat. Katta rahmat. Endi bizning komandamiz bilan gulni otasiz, kelin. Qani, yo'qmi turmushga chiqmadik singillarimiz, bo'ydoq akalarimiz yo'qmi davramizda? Uyalib turibsizlar. Marhamat, uyalmanglar, iltimos, iltimos, singillarim, akalarim, ukalarim. Uyalmasdan. Endi bizda komanda bilan kelinimiz kimga tushsa ilohim ana shuni to'yda mana hammamiz san'atkorlar xizmat etamiz, turkman xalqimiz xizmat etamiz, Xudo xolasa. 1 2 3. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Olmangizlar. Aka, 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 ozgina tartibni saqlaylik. Tartibni, siz erkak kishisiz. Mana shu singlimizga chiroyli guldiroz qarsaklarimiz. Katta rahmat. Kechamiz davom etmoqda. Endi Shabahram ustoz. Rahmat. Singlimiz yaxshi bo'shaganlarga kelin qo'ysinlar. Ha, qarsanglar bo'lsin, qarsanglar. To'ylar muborak bo'lsin. Yaxshi bo'shaganlarga kelin bo'ling. Endi ustoz mana shu yerdan singlimiz bitta xorazmcha iltimos qilib turibdilar. To'yni boshidan beri bitta xorazmcha aytib bersa, Shohbahrom Umborov deya. Shohbahrom Umborovdan yakunlaychi bitta xorazmcha kuy-navolarni eshitamiz. Shohbah aka, undan keyin yoshlarimizni yor-yorlar sadolari ostida baxt to'ylarga uzatamiz. Xorazmcha iltimos qildilar singillarimiz, ustozimiz. Asal qandni maqtashadi bog'i bilan, go'zal qizlar chiroylidir holi bilan. Bahrom aka, yigit bilan qiz sevishsa uyat emish, qaysi kampir sevishmagan choli bilan. Sevishganlar maqsadiga yetaversin ustoz. San'atkorlar shirin kuyin kuylayversin. Qani ketdik, to'ydan muborak bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling, ovozingiz baralla yangrayversin. Kelin kuyovimiz uchun, barcha mehmonlarimiz uchun xorazmcha tans. Rahmat. Yoshlar o'sha закончить qo'shig'imiz. Yigitlarimiz shu. Sana sözüm var, benim durmadan sonra ya. Alır elleri, onlar yüzleri, sana söyledi, baksın yüzleri. Nasıl yaşa? Sen kaşını kamansan, yamansan, yamansan, yaman yaman yamansan, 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 buncalar yamansan, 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 adaşına yamansan, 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 sen kaşını kamansan, yamansan, yamansan, yaman yaman yamansan. Shuhratlarimizni, shuhrat ukamizning hurmati uchun yana bir bor do'stim do'stim. Sağ olun, sağ olun. Ovoz qo'shganingiz bilan qo'sha qaring. To'ydan muborak bo'lsin. Yoshlarimizni baxtli o'zatamiz. Omadingiz bersin do'stim. Qo'sha qaring ilohim. Yaxshi kunlarni ko'ring. Serfarzand bo'linglar. Qo'ygan solib kuyov bola yonida, go'yoki u tohir bo'lib zuhrolar kelibdi. Sevgi vaqtim ko'z-ko'z etar, ko'z tegmasin baxtiga. Sevgi vaqtim ko'z-ko'z etar, ko'z tegmasin baxtiga. Boshiga baxtli bo'lib xumoran kelibdi. Kelibdi, kelibdi, xumoran kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, savdo bilan kelibdi. Bu akşam sehrli yulduzlarga to'lgan tun, sevishganlar bir-birin visoliga yetgan tun. Hamma boqar havasda to'ymay gulday bo'yiga, hayajon har nafasda to'ymasdan bir-biriga. To'ylaringiz muborak, to'ylaringiz muborak, kelin kuyov to'ylaringiz muborak. Herkes güneşli günler görürken ben hep ıslandım. Çok uzaktı aşk bana, bu yüzden hayattan saklandım. Sen hiç umulmadık bir zamanda karşıma çıkıverdin. Afalladım, sen kusuruma bakma, aşk evime hoş geldin. Anlamı yok artık sensiz geçen zamanın. Bir ömür boyu bizi ayırmasın Allah'ım. Ben artık yeni bir sayfa açıp her satırına senin adını yazıp, her gün ellerimi göğe açıp seninle hayırlısını diliyorum. Kalp yoluna adım atıp aşk izlerini de peşime takıp son Son nefesimde başucuma bakıp yanımda seni görmek istiyorum. Seninle hayırlısını diliyorum. Herkes güneşli günler görürken ben hep ıslandım. Çok uzaktı aşk bana, bu yüzden hayattan saklandım. Sen hiç umulmadık bir zamanda karşıma çıkıverdin. Afalladım, sen kusuruma bakma, aşk evime hoş geldin. Anlamı yok artık sensiz geçen zamanın. Bir ömür boyu bizi ayırmasın Allah'ım. Ben artık yeni bir sayfa açıp her satırına senin adını yazıp, her gün ellerimi göğe açıp seninle hayırlısını diliyorum. Kalp yoluna adım atıp aşk izlerini de peşime takıp, son nefesimde başucuma bakıp yanımda seni görmek istiyorum. Seninle hayırlısını diliyorum. Ben artık yeni bir sayfa açıp her satırına senin adını yazıp, son nefesimde başucuma bakıp yanımda seni görmek istiyorum. Seninle hayırlısını diliyorum. Seninle hayırlısını diliyorum. Seni gördüğümde başladı hayatım yeni baştan. Öyle zarif, öyle masumdun ki sana baktım hiç göz kırpmadan. Dedim işte burada diğer yarım, tarifi duruyor karşımda aşkın. Seni bana yazdı Mevlam, şükürler olsun. Leyla ile Mecnun ikimizi kıskansın. Seni bana yazdı Mevlam, şükürler olsun. Leyla ile Mecnun ikimizi kıskansın. Herkes duysun, ilan ediyorum. Seni her şeyden çok çok seviyorum. Son nefesime, son günüme kadar kollarında yaşlanmak istiyorum. Herkes duysun, ilan ediyorum. Seni her şeyden çok seviyorum. Son nefesime, son günüme kadar kollarında yaşlanmak istiyorum. Kollarında yaşlanmak istiyorum. Seni gördüğümde başladı hayatım yeni baştan. Öyle güzel, öyle mahzundun ki sana baktım ben göz kırpmadan. Dedim işte burada diğer yarım, tarifi duruyor karşımda aşkın. Seni bana yazdı Mevlam, şükürler olsun. Leyla ile Mecnun ikimizi kıskansın. Seni bana yazdı Mevlam, şükürler olsun. Leyla ile Mecnun ikimizi kıskansın. Herkes duysun ilan ediyorum, seni canımdan çok çok seviyorum. Son nefesime, son günüme kadar kollarında yaşlanmak istiyorum. Herkes duysun ilan ediyoruz, biz birbirimizi çok çok seviyoruz. Son nefesimize, son günümüze kadar beraber yaşlanmak istiyoruz. Beraber yaşlanmak istiyoruz. Beraber yaşlanmak istiyoruz.